O'tgan dam olish kunlari Ukraina Rossiya hududi bo'ylab misli ko'rilmagan dron hujumi uyushtirdi. Putin Ukraina ta'siri ostidagi Rossiya viloyatlari taqdiri haqida gapirdi. Rossiyaning havodan hujumi Kiyevdagi masjidni vayron qildi. Yakshanba kuni Ukraina Rossiya bo'ylab urush boshlangandan beri dronlar bilan misli ko'rilmagan zarbalar berdi. Rossiya mudofa vazirligi Rossiyadagi 15 ta subyektga yo'naltirilgan 158 ta dronni urib tushirganini aytdi. Ukraina dronlarni ishlab chiqarishga mablag' ajratmoqda va yakshanba kuni ushbu sarmoya natijasini ko'rsatdi. Ukraina shuningdek Rossiyaning Belgorod shahrini ham olisdan hujumga tutgan. Belgorod gubernatorining aytishicha, hujum natijasida bolalar bog'chasi zarar ko'rgan. Shu vaqtgacha bir maktab va 2 bolalar bog'chasi portlashdan zarar ko'rgan. Bir kishi yaralangani aytilmoqda. Честно, я и не поняла, что случилось. To'g'risini aytsam, nima bo'layotganini tushunmay qoldim. Hammasi bir onda sodir bo'ldi. Ogohlik signallari chalindi va keyin bombalashni boshlashdi. Yashinish uchun uyimning yerto'lasiga chopdim. Hammasi mening uyimga kelayotgandek tuyuldi. Qo'shnilarim meni izlashayotgan ekan. Men yerto'lada edim, deydi Natalia Zayka. Belgorod va Kurskda ta'lim muassasalari otishmalar sabab yopilgan. Prezident Vladimir Putin Rossiya qo'shinlari ushbu hududlarda hayot o'z izmiga tushishi uchun har narsa qilishga tayyorligini aytdi. Shubhasiz, mamlakatimiz qurolli kuchlari bu mintaqalarda bu bolalarning normal hayoti tiklanishi uchun hamma narsani qiladi. Bunga aminman va hech qanday shubha bo'lishi mumkin emas, dedi u. Putin bu mintaqalarda hayot qachon oldingidek tinch va osuda bo'lishi haqida hech narsa demagan. O'z navbatida Rossiya Ukraina shaharlarini olisdan o'qqa tutishda davom etmoqda. Kiyevni nishonga olish paytida 20 ta qanotli va ballistik raketa urib tushirilgani aytildi. Hujum natijasida Kiyevdagi masjid zarar ko'rgan. Bugun xoinona hujum natijasida Islom madaniyat markazi va masjid zarar ko'rdi. Biz hozir masjid ichidamiz. Oyna va eshiklar sinib ketgani va shift zarar ko'rganini ko'ryapsiz. Islomiy markazning deyarli hamma joyi shunday zarar ko'rdi, deydi bosh muftiy o'rinbosari Vadim Dashevskiy. Ukrainaning Xarkov shahri o'qqa tutilishi natijasida 5 kishi jarohatlangan.